Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ingliz tilida prepositionslarni o'tamiz. Prepositionslar ya'ni in, on, at, by. Bu ingliz tilida ko'p uchraydigan va eng bir sodda prepositionlardan biri hisoblanadi. Va shulardan boshlaymiz. Boshlanishi uchun keyinchalik boshqa prepositionlarni ham darslarimizda ko'rib chiqamiz. Birinchisi in prepositioni. In biror narsani ichida nimadir borligini aytmoqchi bo'lsangiz in prepositionni ishlatamiz. Misol uchun xonada, ya'ni xonaning ichida, in the room. Keyingisi in the box, korobkada, ya'ni qutichada, qutichaning ichida, in the box deysiz. In bu ichida deganini bildiradi. Vaqt bilan ishlatiladi, ya'ni in the past, o'tmishda, ya'ni oldin bo'lib o'tgan narsa. In the past. Kelajakda bo'lsa in the future, kelajakda. Misol uchun kelajakda men AQShga boraman. In the future I will go to the United States. Keyingisi I was a professional boxer in the past. Men oldin professional boksyor bo'lganman. Ya'ni oldin o'shani oldin bo'lgan narsani tushuntirish uchun in preposition, in the past, ya'ni oldin bo'lib o'tgan narsani ichida, endi bitta ichida deyilmaydi, tarjimasida oldin deb aytib ketiladi. I will go to London in the future. Men kelajakda Londonga boraman. Yana bir misol. Kelajakda in the future. In prepositioni juda ko'p uchraydi. Ko'proq kitob o'qisangiz tajribangiz oshadi. In the morning, misol uchun ertalab, in the evening, kechasi, kun davomida qaysi vaqtda aniqligini aytmoqchi bo'lsangiz in the morning, in the evening deb albatta aytasiz. Misol uchun I like to run in the morning. Men ertalab yugurishni yoqtiraman. In 1991 Uzbekistan became independent country. 1991-yili O'zbekiston mustaqil davlat bo'ldi. Ya'ni yillarda ham in ishlatiladi. Qaysi yildaligini aytmoqchi bo'lsangiz albatta yildan oldin in 1991, 1991-yili aytyapti. Endi pastda, eng pastida in the mid of the 19th century. 19-asrning o'rtasida yoki 19-asrning o'rtalarida. Bunda ham asrda, yillarda ham in prepositioni ishlatiladi. Prepositionlar gap tuzganda yoki ingliz tilida gapirayotganingizda juda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun har doim boshida prepositionlarni eng oddiy, sodda gaplarda o'qib keyin tajribangizni oshirishingiz yaxshiroq bo'ladi. Fasllarda ham in summer, summer yoz degani, in summer yozda. In the winter, misol uchun qishda, ya'ni qishda deb aytmoqchisiz bir narsani, o'shanda ham in preposition ishlatiladi. In spring, bahorda. In autumn, kuzda. Misol uchun oylarda ham in June, iyunda, iyun oyida, misol uchun qayergadir bordim demoqchi bo'lsangiz in June, iyun oyida deb uyog'iga davom etib ketaverasiz. In November, noyabrda, in August, avgust oyida. Misol uchun we go to school in November. Biz maktabga noyabrda boramiz. Ya'ni qaysi oydaligini aniq in prepositioni bilan aytyapsiz. In November, noyabrda. Shunday qilib faslda, oylarda ham in prepositioni ishlatiladi. Keyingisi on. On degani ustida, biror narsani ustida turganini anglatadi. Misol uchun on the table, stol ustida. Stand on one leg. Keyingi misolni o'qiymiz. Stand on one leg. Bir oyoqda turmoq. Yana on kunlarda ham ishlatiladi. On Monday, dushanba kuni, on Tuesday, seshanba kuni. Misol uchun dushanba kuni men qayergadir boraman demoqchi bo'lsangiz, on Monday deb boshlab ketasiz. Ya'ni on Monday degani dushanba kuni deb tarjima qilinadi. O'zi boshida on ustida dedik, lekin bu yerda so'zga qarab tarjima qilinadi.
Keyingisi I will come on the bus. Men avtobusda kelaman. Avtobusda doim on prepositioni bilan ishlatiladi. Avtobusda keldim, avtobusda ketaman demoqchi bo'lsangiz, har doim on prepositioni bilan ishlatasiz. The light is on. Chiroq yoqiq, misol uchun. At prepositioni biror aniq joydaligini bildirish uchun ishlatiladi. Misol uchun at the bus stop, ostanovkada, at the museum, muzeyda. Misol, we are at the museum. Biz muzeydamiz. I am at the concert. Men konsertdaman. She is at school. U maktabda, ya'ni ayol kishi yoki qiz bolani aytyapti. She is at school. U maktabda. At the end, oxirida. At the bottom of the stairs. Zinaning eng tagida. At the bottom. Keyingi misol. I am sitting at the table. Men stol yonida o'tiribman. Endi bu yerda men stol yonida o'tiribman deganda at da bo'ladi. At the table bu doim shunday yozilib keladi. I am sitting at the table desangiz, men stol yonida o'tiribman yoki misol uchun stol oldida kitob o'qimoqchisiz yoki yozmoqchisiz bir nimani. O'sha ma'noda o'sha ma'noni anglatadi. O'qib ko'p tajriba orttirgan sari prepositionlarda hech qanday qiyinchiliklar qolmaydi. Endi keyingisi by, da, orqali yoki yonida degan ma'nolarni anglatadi. Misol uchun I came to the hotel by car. Men mehmonxonaga mashina bilan keldim yoki mashinada keldim. Endi bu yerda by so'zi nima orqali, mashina orqaliligini bildiradi. Lekin mashina orqali keldim demaymiz, tarjima qilganimizda mashinada keldim deb aytib qo'ya qolamiz. Lekin by preposition albatta yoziladi. We arrived there by train. Keyingisi biz bu yerga poyezdda yetib keldik. Yana keyingisi I came by your house. Bu yerda men uying yaqiniga keldim. By degani yaqiniga, yoniga degan ma'noni ham bildiradi bu preposition. Pass by yonidan o'tmoq, one by one birma-bir. Shunday so'zlarda ham ko'p uchratasiz. Va kelajakda albatta kitob olib ko'proq shu prepositionlarga ahamiyat bering. Shundagina tajribangiz oshadi. Prepositionlar juda ko'p. Bu o'tganimiz eng sodda, oddiy prepositionlar hisoblanadi. Sizga omad, rahmat.